Аудіокітап. Пиримкул Кадиров. Йолдузли тунлар. МТРК. Аудіокітаблар. Самарқанд. Ҳал қилувчи олишув. Бостон сароининг бир четида ранг-баранг тошлар билан сангфарш қилинган мармар ҳовузли ҳаммом бор эди. Сангфарш. Гўзал тошлардан гул ясаш. Кечки пайт шу ҳаммомга Султон Али Мирзонинг ҳарамидаги энг чиройли қизлар чўмилишга келдилар. Ҳаммомнинг ичида гиламлар ва кўрпачалар тўшалган, шаҳона дастурхон тузаб қўйилган махсус бир хона бор эди. Bir vaqtlar Sultan Mahmud Mirzo tirikligida shu xonadan qizlar cho'miladigan bo'lmaga maxfiy bir tuynuk ochilgan edi. Shahvoniy parastlik bilan dong chiqargan Sultan Mahmud Mirzo o'sha tuynukdan qizlarning cho'milishini tomosha qilar edi. Sultan Mahmud Mirzo o'lib ketganiga 5 yil bo'ldi. Hammomda maxfiy tuynuk borligini uning 17 yashar o'g'li Hozir Samarqand taxtida o'tirgan Sultan Ali Mirzo yaqinda bilib qoldi. Uni bu sirdan voqif qilgan Abu Yusuf Arg'un haramga bir qancha chiroyli qizlar keltirib berib, yosh podshoning sohib ixtiyor sirdosh bekiga aylandi. Hozir Sultan Ali Mirzo qo'lida may to'la billur qadah bilan maxfiy tuynuk oldida o'tiribdi. U tomog'i quruqshaganda May xoplab qo'yadi-yu, ammo ko'zini tuynikdan olmaydi. Bir payt uning bu tomoshasiga kimdir xalaqit berdi. Mirzo hazratlari, xufiyalar favqulodda xabar keltirmishlar. Sultan Ali Mirzo Abu Yusuf Arg'unning mayin ovozini taniydi-yu, ammo unga o'g'rilib qaragisi kelmaydi. Nima xabar bo'lsa onamga ayta bering. Begim hazratlari meni sizga yubordilar, Amirzodam. Sultan Ali Mirzo endi Abu Yusuf Arg'unga o'girilib qaradi. Uning quyuq ta'zimi ham, pastki tishlari tushib ketgan kemtik og'zining tabassumi ham ko'ziga juda yomon ko'rindi. Janob bek, o'zingiz-ku bizga mehribonchilik ko'rsatib, go'zal qizlar peshkash qildingiz. Endi nega orom olgani qo'ymaysiz? Mirzo hazratlari, Saltanatingiz xavf ostida, men shuning uchun oromingizni buzishga jur'at etdim. Yana qanday xavf? Onam qayerdalar? Devoni xosta sizga muntazirlar. Sultan Ali Mirzo kayfini buzganlardan achchig'i kelib, qo'lidagi qadahni may bilan marmar devorga otib, urib chil-chil sindirdi. So'ng barvaqt semirgan yo'g'on gavdasi kayfdan xiyol chayqalib tashqariga chiqdi. Qorong'i tushib qolgan edi. Devon xosning kiraverishida 50 yoshlardagi qovoqlari qalin, jingalak soqolli bir bek qo'l qovushtirib bosh egib turibdi. Uy to'rida tikka turgan Zuhra begimning yuzi qahrdanmi, qo'rquvdanmi oqarib ketgan. Amirzodam, siz ayshu ishrat bilan bandsiz. Xiyonatchilar poytaxtni yog'iga pinxona topshirmoqchiligidan bexabarsiz. MTRK audio kitoblar. Sultan Ali Mirzodan norozi bo'lib, shaharni tashlab chiqqan mingdan ortiq bek va navkarlar Andijondan qo'shin tortib kelgan Bobur bilan birga Darg'on bo'ylarida fursat kutib yurganlari ma'lum edi. Ammo Sultan Ali Mirzo barcha darvozalarga eng ishonchli kishilarini qo'yib, shaharni mahkam berkitib yotar edi. Shuning uchun onasiga zarda qilib, "Yana nima vahima?" dedi. "Menga ishonmasangiz mana Muhammad Sultan janoblaridan so'rang. Bu bek hozirgina Boburning qarorgohidan qochib kelmishlar. Shahar ichidagi fitnachilar bugun kechasi Sozangaron darvozasini Boburga yashiriqcha ochib bermoqchi emishlar. Piringiz Xo'ja Yahyo ham sizdan yuz o'girib Boburga tarafdor bo'lgan emishlar. Ishonmayman.
deb Sultan Ali Mirzo qo'l qovushtirib turgan Muhammad Sultonga tikildi. Amirzodam, gapim yolg'on bo'lsa bugun kechasi tekshirib ko'ring. Men yog'iylaringiz bilan Darg'on bo'yida 2 hafta yurdim. Xo'ja Yahyoning rizoligini Bobur rosa 11 kun kutdi. Nihoyat bugun ertalab Mamadali kitobdor xo'janing rizoligini olib borib tur. Tun yarmida kelsinlar, shaharga kiritgaymiz deganmish. Bobur bugun peshinda ishongan beklarni to'plab mashvarat o'tkazdi. Xayriyatki, uning ishongan beklaridan biri men sizning sodiq qulingiz edim. Sultan Ali Mirzo qovog'i qalin bekka endi mamnun nazar tashladi-yu, o'g'rini qaroqchi urganday bo'lib tur, deb xaholab kuldi. Uning kayf bilan beparvo kulishi Zuhra begimning g'ashini keltirdi. Amirzodam, har bir daqiqa g'animat. Xos navkarlaringiz otlangan, hammasi farmoyishingizga muntazir. Farmoyishmi? Deb Sultan Ali Mirzo bir lahza o'ylanib oldi. Mayli, Bobur darvozadan kirsin. Keyin tuttirib ko'ziga mil torttirmoq kerak. Toki bizga qasd qilgani uchun abadiy ko'r bo'lib qolsin. Abu Yusufbek oq oralagan qalin soqolining uchini tutamlab bosh chayqadi. Tuttira olsak yaxshi edi-yu. Ammo bu reja ancha qaltis, Amirzodam. Darvozani ochsak, so'ngra yopib bo'lmas. Boburning ulkan qo'shini bor, qal'a ichida ham tarafdorlari ko'p. O'tgan safar Samarqandga kirganda ochlarga non ulashib, dehqonlarga urug'lik qarz berib, avomning ko'nglini ovlagan ekan. Bir yoqdan Xo'ja Yahyoning fatvosi bilan avom ko'tarilsa, tashqaridan qo'shin kirsa, yo'q, bu juda xatarnok, dedi Zuhra begim. Ha, undan ko'ra tezroq So'zangaron darvozasiga borib, u yerdagi soqchilarni almashtirish lozim, dedi Abu Yusuf va zarxal jildga solingan bir qog'oz keltirdi. Amirzodam, mana bu sizning muborak nomingizdan yozilgan nishon. Nishon, farmon, buyruq. Bunda fitnachi beklarning nomlari ham ko'rsatilgan. Shular bugun kechasi qo'lga olinmog'i lozim. Fitnachilarning mol-u mulklari mana bu Muhammad Sulton kabi sadoqatli beklarga olib berilsin, deb qo'shimcha qildi Sultan Ali Mirzo. Qovog'i qalin bekning josuslik qilishdan maqsadi ham shu edi. U Sultan Ali Mirzoga 2 bukilib ta'zim qildi. O'lgunimcha xizmatingizda men, Amirzodam, ijozat bering. Mana bu muborak farmoyishingizni bajo keltirishda faqir ham navkarlarim bilan ishtirok etay. Bu bek fitnachilarning hovlilarini talashda bevosita ishtirok etsa ko'proq o'lja olishi mumkinligini sezib shunday demoqda edi. Ijozat berdik. Muhrdor chaqirtirildi va qog'ozdagi farmoyishga podshohning muhri bosildi. Qolgan ishni biz bajo eturmiz, dedi Abu Yusuf Arg'un. Sultan Ali Mirzo til uchida, men ham birga boray, dedi. Yo'q, yo'q, dedi Zuhra begim tez. U yolg'iz farzandini qorong'u tunda dushman ko'payib ketgan shaharga chiqarishni istamas edi. Mirzo onasining yuzidan o'tolmaganday bo'lib saroyda qoldi. So'ng ona bola Bo'ston saroyining 2-chi qavatidagi ochiq ayvonga chiqib, So'zangaron darvozasi tomonga quloq sola boshladilar. Tun sukunatida otlarning dupuri quloqqa baralla chalinardi. Go'r amirdan sal nariroqda joylashgan So'zangaron darvozasi Bo'ston saroyiga ko'p ham uzoq emas edi. Yarim kechada Boburning ilg'orlari darvozaga sekin yaqinlashganda Abu Yusuf va Muhammad Sultonning navkarlari darvozaxona ustidan ularga kamondan o'q otib, bir qancha kishini yarador qildi. Qorong'ida devor tepasidan tusmol bilan otilgan ba'zi o'qlar otlarga ham tekkan edi. Og'riqdan asabiylashgan otlarning qattiq kishnagani Bo'ston saroyiga ham eshitildi. Darvozaxona ustidagi qo'riqchilar Boburning odamlarini masxara qilib kulishardi. Mirzolaring barakni xom sanabdir. Barak
chuchvara. Samarqandni endi tushlaringda ko'ringlar. Keyin tushlaringni suvga aytursanlar. Boburning qo'shini orqaga qaytib ketishi bilan darvoza oldida shovqin tindi-yu, keyin shaharni u yer bu yerda itlarning jon jahd bilan hurgani, odamlarning achchiq faryodi eshitila boshladi. Abu Yusuf arg'un boshliq xos navkarlar darvozani tinchitib, endi fitnachilarni ovlashga kirishganini ayvonda o'ltirgan Sulton Ali Mirzo shu uzuq yuluq dod-voylar tovushidan sezdi. Endi tinch uxlasak bo'lur, deb xobgohiga kirib ketdi. Ammo Zuhra begim qandillar yonib turgan o'z xonasiga kelib, tong otguncha uxlamay o'tirdi. Hozirgina bir falokatning oldi olingan bo'lsa ham, ammo kelajakdagi mushkulotlar uning uyqusini qochirmoqda edi. Bobur Samarqandni yana qamal qilishi mumkin. Uning o'tgan galgi qamali hali ko'pchilikning esidan chiqqan emas. Ichkarida Zuhra begim ishonadigan odamlar tobora kamayib boryapti. Bugun fitnachi beklar jazolansa va talansa, Sulton Ali Mirzodan norozi bo'luvchilar yana ko'payadi. Ularning boshchisi Xo'ja Yahyo juda nufuzli ruhoniy. Sulton Ali Mirzo Xo'ja Yahyoga qarshi keskin chora ko'ra olmaydi. Chunki butun dindorlar Xo'janing tomonida. Agar Xo'ja avom xalqqa fatvo berib, butun mullolarni ishga solsa, g'uluv ko'tarilib ketishi mumkin. MTRK audio kitoblar. Zuhra begim xayolida o'ziga tayanch izlar ekan, yaqinda Buxoroni olgan, endi Samarqandga qo'shin tortib kelishi kutilayotgan Shayboniy xon esiga tushdi. Bundan 3 kun burun darvishlardan biri Zuhra begimga Shayboniy xondan maxfiy bir xat keltirib bergan edi. Begim pardali maxsus tokchada turadigan oltin sandiqchasiga kalit solib ochdi-da, o'sha xatni olib qandil yorug'ida qayta o'qiy boshladi. Zarvaraqqa bitilgan chiroyli yozuvda Zuhra begimning aqli va husni ustalik bilan ta'riflangan, yosh umrini o'g'liga fido qilib, ersiz yurgani alohida ehtirom bilan tilga olingan edi. Xatning eng g'alati joyi Shayboniyxonning Zuhra begimga g'oyibona ko'ngil qo'yib, unga uylanmoqchi ekanini she'r bilan aytgani edi. O'g'lingiz o'g'limu, o'zingiz yorim, dilbaru ham nafasu dildorim. Hozir shu satrlarni o'qiyotganda Zuhra begim zabardast bir erkakning o'tli nafasini o'z yuzida his qilganday bo'ldi. Zuhra begim 6 yildan beri mana shu to'shakda yolg'iz yotadi. Uning gulday umri bevalikda so'lib boryapti. Zuhra begim tegaman desa uni oladigan zodagonlar topilar edi. Axir u ta'rifi ketgan go'zal qiz bo'lgani uchun Sulton Mahmudxonday podshohning suyukli xotiniga aylangan edi. Biroq o'g'li taxtda o'tirgan Zuhra begim faqat o'ziga munosib podshohga tegishi mumkin. Udum shunday. Mana endi unga xaridor podshoh ham topildi. Begim Shayboniyxonning she'ridagi ikkinchi satrni yana bir o'qiganda xayoliy bir erkak uni quchib, dilbar yorim, dildorim deb erkalayotganday bo'ldi-yu, badani qizib ketdi. U o'rnidan turib katta tosh oyna oldiga bordi-da, o'zining aksiga tikilib qaradi. Shayboniyxonning yoshi 50ga yaqinlashgan, xotinlari va bolalari bor. Zuhra begim buni biladi, ammo begim o'zining oynadagi aksiga mamnun tikilib turgan shu daqiqalarda Shayboniyxonning sahroyi xotinlari nima bo'libdi deb o'ylandi. Men xonni o'zimga shunday rom qilayki, hammasi og'zini ochib qolsin.
ertasiga o'sha darvesh kelib begimning javobini olib ketishi kerak. Begim Shayboniyxonga xat yozish uchun qog'oz qalam oldi. Biroq qandillarda ko'pdan beri yonayotgan shamlarning tutunidan uy sal xira tortib qolgan edi. Zuhra begim havorang barqut darpardalarni ochdi-yu, sahar salqiniga yuzini tutib, ayvon eshigi oldida birpas turdi. Shunda arkka yaqin bir mahalladan er kishining jon achchig'i bilan qichqirgani eshitildi. Ayol kishining o'kirib yig'lagani unga jo'r bo'ldi. Abu Yusuf Arg'un bilan Muhammad Sultan hamon fitnachilarni ovlab yurgani, ularning uylarini talab boyiyotgani, alla kimlar o'q yoki tig' zarbidan jon berayotgani Zuhra begimning ko'z oldiga keldi. Shunda xayoli birdan boshqa yoqqa burildi. Shayboniyxon Samarqandni jangsiz olish uchun Zuhra begimga yolg'ondakam ishq izhor qilayotgan bo'lsa-chi? Samarqandni olganidan keyin so'zidan qaytsa-yu, Zuhra begimni mana shu qorong'u tunda o'kirib yig'layotgan ayolning ahvoliga solsa-chi? Bu shubhadan begimning borlig'i muzlab ketdi. U orqasiga qaytib Shayboniyxonning maktubini yana qo'liga oldi. Xon uning shunday shubhalarga borishini oldindan sezganday, maktubning yana bir joyida she'r aytgan edi. Men Samarqandni sensiz netayin, jasadi tirani jonsiz netayin. Bu satrlarning taftidan Zuhra begimning qalbiga yana iliqlik yugurdi. Shu topda begimning o'ziga ham yorsiz Samarqand jonsiz tanaday sovuq tuyulardi. Shayboniyxon uning bevalik hayotiga issiq jon bo'lib kirib kelishi ko'z oldida gavdalandi-yu, qalamni qo'liga olib, xonga javob yozishga kirishdi. Satr boshidan xonning ta'rifini yuksaklarga ko'tarib, Hazrati Imomi Zamon, Xalifai Rahmon deb yoza boshladi. Audio kitob. Pirimqul Qodirov. Yulduzli tunlar.